Yana обзор. Siz uchun элитный спальный набор. Video so'ngida o'zingiz chiqararsiz bir qaror. Dizayni high-tech. Bilasiz, hozirgi zamon talabi. Albatta, крашеный tozayish. MDFda fasadi. Набор da shkaf, tryumo, komod va divan bo'ladi. Divan o'zi yolg'iz emas. Ikkita tumba bilan turadi. Ha, eng muhimini aytmabman. Eshik, tortma, газовой. Спальный shu. Kelin topsangiz kelinoyi balki bo'lib ketarmidi to'y. Narxini ham aytib qo'yay. 900, u yoq bu yog'i bilan 1000. Agar спальный yoqsa, bir maslahatlashib ko'ring. Manzilimizni bilasiz. Yangi Qo'rg'on. Eslab qoling. Agar topolmasangiz, mana nomer, qo'ng'iroq qiling. Shuncha mehnatimga hech yo'q bitta layk ham bosib qo'ying.